Minor masjidini shunda ro'parasida joylashgan mashina namoz turarkanmizda 105 kvadrat plus 105 kvadratli dupleks kvartiramiz sotilyapti. Dvorimizning ko'rinishi, navostroykamizning ko'rinishi, ko'rayotganingizdek o'zini mana shunaqa besedkalari bilan, bu yerda besedkalari oldi tarafda zelenni zonalari qilingan. Bu yon tarafimizda ham besedkalarimizni qilingan. Birinchi va to'kinli qavatda joylashgan kvartiramiz. Bu o'zi ko'rayotganingizdek juda chiroyli navostroykalardan bittasi. Hozir men sizlarga planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Birinchi qavatimiz mana shunda kiruvishimiz, podestdan kirishimiz bilan shunda chap qo'limizda obshiy sanuzilimiz joylashgan. Kirishimiz bilan to'g'rimizdagi xonamizda bo'lsa, bitta ota-onalar uchun mo'ljallangan spallamiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek, bu spallamizning o'zini ichida sanuzili bor. Keyin bu yoqdan podvalga tushirishimiz, hozir podvalimizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu xonamiz bo'lsa, zal bilan oshxonamiz. Agar xohlasangiz, bemalol bo'lib olsangiz bo'ladi. Bu yoq tarafini oshxona qilib turib, yon tarafini bemalol zal qilsangiz bo'ladi. Xullas, planirovka yoqmasa, bemalol o'zgartirib tashlasangiz bo'ladi. Bu hozir vaqtinchalik bo'lingan. Bu xonamiz bo'lsa, yana bitta spallamiz. Bu spallamizni o'zini ichida sanuzelga joylashgan. Ko'rayotganingizdek katta spalla oynalarimizni mana shunaqa aylanasiga dvorimizni ichiga qaragan. Juda ko'p oynalarimiz. Hozir endi men sizlarga podvalimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga tushirishimiz. Podvalimizni xonaligi bo'lmagan. Birinchi qavatimiz ham o'zi xuddi shunaqa ochiq bo'lgan. Bemalol o'zingizga moslab bo'lib olsangiz bo'ladi. 105 kvadrat plus 105 kvadrat sotilyapti. Bizni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan bemalol telefon qilib yana to'liq ma'lumot olasiz. Minor masjidining shunday ro'parasida joylashgan navostroykada.